Assalomu alaykum do'stlar. Biz viloyat Arnasoy tumanidamiz. Bugun sizlarni penoblok ishlab chiqarish biznesi bilan qo'ldan kelguncha tanishtirishga harakat qilamiz. Kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib bizni qo'llab-quvvatlang. Fikrlaringizni kommentariyada kutamiz do'stlar. Mahsulotimiz tayyor bo'ldi. Endi bunga mana pena qo'shilyapti. Pena qo'shib olamiz. Bu penamiz pena avrazavatligiga maxsus ishqorlarimiz bor, o'shandan tayyorlanadi mana tashqaridagi turgan idishlarda. Bu ana shu ishqorlar mana shu bochkaga quyilib, undan kompressor yordamida havo bilan qo'shilib, ishlarimiz pena blok hali qotmagan, mana barmoqlarimiz botadi. Bu qotgandan keyin quyilganlarni ham ko'rsataman. Bu yerda hozir 12 tadan birinchi etaj, ikkinchi etajda 24 ta g'ishimiz bor. Mana sizlarni endi pena blokni quyilganlari, tayyorlari mana salafanga o'rab pishiriladi. Mana hali qotmagan bular, lekin kuch bilan bosyapman. Mana buni tarkibida sement, qum, pena bor. Ishlarimiz razmeri 60x30, podyom 20 santimetr bo'ladi balandligi. Mana quygan ishlarimiz, bu yerda hozir mingtacha bor. Mana bu qoliplarimiz, bu yog'och qoliplarimiz. Mana uzunligi 60 santimetr. Bu podyomga 20 bo'ladi. Eni 30 santimetr bo'ladi. Mana bu temir qoliplarimiz 24 talik. Bu hozir bir bochkamizdan 27 dona pena blok chiqadi. Bu yoqda gipsa blok qoliplarimiz ham bor, gipslarimiz ham bor. Bugun sizlarni pena blok bilan tanishtiramiz. Keyingi videomizda gipsa blok bilan tanishtiramiz. Mana bu sement, bu gips. Gipsa blok uchun, bu sementlarimiz pena blok uchun. Mana penamiz bochkaga tushyapti. Penamiz holatini ham ko'rsataman hozir sizlarga. Mana mana shu narsa sement bilan qumni aralashganiga podyom beradi. Rislarimiz o'shaning uchun ham pufakchali bo'ladi. Rislarning ichida pufakcha bo'lgandan keyin issiqda, sovuqda o'zini haroratini ushlaydi. Bunga ketadigan narsalarimiz mana tashqarida qum, chinozli qumi, mayda qum. Hozir sizlarni yaqindan tanishtiramiz. Mana shu chinozli mayda qumi qo'shiladi. Sement, pena avrazavatillarimiz, bu kompressor, bu havo beradi hozir. Hozir bu tayyorlagan penamizga mana shu bochka to'lishi kerak. Videoni uzib pauza qilib turamiz, to'lguncha keyin davomini ko'rsatamiz. Mana bochkamiz bir kubga mo'ljallangan, deyarli to'lay deb qoldi. Mana shu to'lgandan keyin bu og'zi mahkamlanib yopiladi. Keyin kompressor yordamida havo bilan buni ichiga bosim berilib, mana bu kranik ochilib, bu shlangadan pena quyiladi. Hozir bu jarayonni ham ko'rsatamiz. Mana do'stlar, penamiz ham deyarli to'ldi bochkamiz. Penamiz bilan hozir sement aralashyapti ichida. Mana penani to'xtatamiz. Agar sizlarga pena blok yoki gipsa blok ishlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Dastavkasi ichida arzon narxlarda sifatli ishlar yetkazib beramiz.
o'tgan yili ham g'ish quyganmiz, sotganmiz. Bu yil ham xudo xolasa mana xohlaganingizcha dastavkalari bilan qilib beramiz. Nomerda opisaniyada qoldiraman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Endi bochkamiz og'zini yopamiz. Bochkamiz to'ldi. Endi og'zini mahkamlab davlana bilan bu yoqdan haydaymiz. Kompressorimiz ishlab turadi, ovozi ham o'chdi mana. Mana bochkamizning og'zini ham mahkamlab oldik. Endi havoni ochamiz bochkaga. Mana havo ketdi ichiga. Bosim, atmosfera. Endi pinamizni ochamiz. Mana pina blok qoloplarga quyilyapti mana. Pina blok bilan gipsa blok farqi pina blok mana sement, qum penadan quyiladi. Gipsa blokimiz gips pena o'sha asosan gipsdan quyiladi. Lekin gips bo'lgan bilan ham qotgandan keyin juda mustahkam narsa bo'ladi. Pena blok uskunalari agar qoliplari kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Penadan ham biznes qilib kuniga 400.000 500.000 foyda olsangiz bo'ladi. Bu qolip to'ldirib oldik. Buni usti shpatelda mana shunday tekislanib chiqiladi ustki qismi.